Hormagin, Sarvar. Assalomu Ha, bu alaykum. ko'cha supurib olsam, mehmon keladimi deyman. Keliningizni ko'rmaysiz, shu sovuqda gilam yuvamiz deydi. Hoppo, ey qizim, sana ha, hozir ko'chada gilam yuvadigan zamon, axir qulayliklar tiqilib yotibdi-ku. Mana men senga aytaman, poytaxtimizda ajoyib bir firma ochilgan, "Ekspress Wash Cleaning" degan ajoyib firma bor. Ana shunga ber, ey, ham qulay, ham qulay, ham hamyonbop. Xohlasang, uyingni yuvishadi, xohlasang, olib ketishadi. Ey, xuddi do'kondan yangi olganday bo'lib qoladi. Sani qara, Sarvar, chaqiray. Mayli, ilojim zo'r bo'ladi. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Hozir. Alo, alo, va alaykum assalom. Ha, gilam nechta? Sizdan 10ta ekan. Ha, 10ta. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi, xo'p. Manzilimiz Qizil Shar 24. Xo'p bo'ladi. Ko'rdingmi, qancha xatar gilam. Siz 10ta, marhamat, bizga murojaat qiling. Bizda qulay, xohlang, joyida yuvamiz, xohlang, olib ketib beramiz. Ha, murojaat uchun telefonlar mana ko'rib turganingiz. Bizda hamyonbop, qulay va sifatli.